Assalomu alaykum, hurmatli YouTube kanali obunachilari. Qo'qondagi qurilish texnikalari va svarka apparatlari do'konimizga kemping svarka apparatlarimizdan keldi. Bugungi video obzorimizda shu apparatlarimiz haqida qisqacha ma'lumot beramiz. Impulse brend tegishli MIG 300 lik inventorli kemping apparatimiz, MIG 280 lik kemping apparatimiz va Uragan brendiga tegishli MIG 750, MIG 600 original va MIG 600 multidisplay monitorli kemping svarkalarimiz yetib keldi. Bu apparatlarimiz ko'pchilik akalarimiz ishlatgan, bilishadi. Hop, bu 300 amperligimiz Impulse brendiga tegishli Germaniya texnologiyalari asosida ishlab chiqarilgan gazli va bezgaz simlarni yoqishga mo'ljallangan. Inventorli bo'ladi, pastoklarda ham bemalol ishlashga mo'ljallangan. Narxini $300 qilib beramiz. $220 MIG 280 lik ham yetib kelgan. Buni ham funksiyasi xuddi shunaqa, faqat 3 amperi pastroq varianti bo'ladi. Endi arzonrog'idan degan akalar uchun Uragan brend tegishli MIG 750 lik yetib kelgan. MIG 750 lik narxi $200 qilib beramiz. Bu ham original, ko'pchilik ustakalarimiz sexlarda, katta sexlarda ishlatishgan apparatimiz bo'ladi. Garantiyalari 6 oydan berilaveradi. Endi original, derjaklari qalin, derjak o'rnlari katta, polni temir korpusda ishlangan Uragan 600 likni birinchi original modeli yetib keldi. Buni narxi $190 qilib beramiz. Komplekt hamma yo'qlari bor. Hatto komplektdan simlari, qo'lqoplarigacha chiqadi. Garantiyasi 1 yilga beriladi. Elektrodniy svarka va kemping svarka funksiyasi bor. Kemping, gazli bezgaz ikkalasi ham bittada bo'ladi. Endi multidispleyliga kelgan. Bu onlayn monitor bo'ladi. Buni ham kemping, derjak, svarka derjaklar o'rni o'ta qalin. Buni narxi $180. Kimga kerak bo'lsa, o'zini o'zi sovutadi. Komplektda buni ham simlarigacha, qo'lqoplarigacha chiqadi. Kimga shunaqa kemping apparatlarimiz kerak bo'lsa, bemalol kelib xarid qilaverasizlar. Bular yangilik apparatlarimiz bo'ladi. Ichkarida boshqa turdagi apparatlarimizdan ham mavjud. Kimga qanaqasi kerak bo'lsa, bemalol kelib xarid qilaverasizlar. Manzilimiz Qo'qon shahar Navoiy massiv Malina Sitavon yonginasida joylashgan qurilish texnikalari va svarka apparatlari do'koni bo'ladi. Bemalol kelaverasizlar. Video yoqqan bo'lsa, bittadan like bosib qo'yaverasizlar. E'tiborlaringiz uchun kattakon rahmat. Upakovka holatlarida ham bor, tayyor holatda ham bor. Kelaverasizlar.